Ey yo, hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan biz Minecraftda mana shu ketchapda ketdik va biz topshiriq bajarib, mana shu orollarga borib chiqishimiz kerak. Qani bo'lsam ketib bo'lar. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yish chiqmasa, sizlar bilan men video boshladik. Так, va bolalar, biz video boshladik. Так. Orol kattalashdimi? Endi kattalashdi. Senga joy yo'q, tolk. Lucky block tushdi, yo'q. Nito qo'yib yubordim. Mayli, o'lan, nima olmading? Mayli bo'ladi, meni qo'limda hamma. Так. Yana bir balolar, bir balo, bir balo deb yozibdi. Иди нахуй deymizda va mana shu o'yinga kiramiz. Metropolis demak, yo ye boy. Ko'rdinglarmi, bo'la men omadim bilan o'ynashmaydi. O'ynash bo'lmaydi, даже men omadim bilan. Так. Ena. Так, nima desa qali senga joy yo'q bu yerda. Baryer kattalashdi. Baryer kattalashgandan so'ng yo'q, sen keraksan-ku. Sen keraksan. Hozircha 10 ta lucky blok sindirdik men. 11 ta bo'ldi. Ey, yo'qoli. Ey, yo'qoli. Yo'q, qo'y, tushib ketdi. Karavot. Yo'qolashayotgan. To'tiqush. Lava bo'la lava. Lava ko'p bizga o'rgatilganmi hali? Uchib ket, nimagur. Izumrud bunaqa ruda judayam kamyob. Ro'kumi, ikkita tosh. Endi nima qilaman? Mayli, bu yerga qo'yamiz. Men xato qo'yib yubordim, bolalar. Uni bu yerga yo'q, yana qayta qo'yib yubordim. Yo'q, qo'lim hech nimada yoki telefonim qo'yaptimikan? Mayli, bola. Blok qolmadi. Ya? Yo'q, bola. Hozir qaytamiz. Necha bo'ldi, так. Blok tushishini kutamiz. Qo'yil, rahmat Minecraft bu uchun. Men buni nima shu yetmay turgandi. Videoni oldi buni. Bu bizga tosh generator uchun kerak. Yana bir topshiriq bajarildi. Tak. Mayli bo'la, elitrani olib qo'yamiz. Qiyinchilik ham va bizga juda ko'p balak kerak bo'ladi. Buni olamiz. Keyin esa aytgancha bu birinchi qism va ikkinchi qism ham chiqadi bola. Tak, hozir bitta bo'ldi va bitta kirgazamiz. Bitta topshiriq bajarildi. To'rtta bo'ldi bola, to'rtta topshiriq. Tushadimi? Yo'q, sen menikisan bu yoqqa. Oldimmi? Da bola. Ko'rdinglarmi? Hamma narsa menda paydo bo'ladi o'zi. Hihi. Buni nimaga ochdim men? Menga nima kerak bu? Tak, qani. Ye, yarimta joni bo'ladimi bular? Ya qara yashakka. Yetib turadi o'zi. Voy, seni og'zi berish kerakmi? Yo'qoldi shekki. Sen umuman qaytib kelma. Sen o'lmaganmiding? O'zi o'lasan. Yo'q, men ham o'lib ketdim, yana ketingman. Yo'q, yo bola bor yerdan chiqdim dedim. Ha, mayli. Endi jonivor tushmasin deb shippoq qilamiz va ko'rish. Nimaga jonga tegadi? Ye, bor yana shikka. Da bola tap kirkasinda yuklar esa yo'qol. Jonga tegma. Temur yaxshi. Yo'qol yoqqa. Sen bircha. Sen. Hali. Sen yana qaytib kelding nimada? Lama. Urishimga seni ham. Ana senga bo'lmasa. Shu meni o'ldirmoqchimisan bu yoqqa? Yo, bola yarimta. Sen bila pakir meni o'ldirding. Ana endi tushib ketdi uka. Bilmayman man, bo'ldi. Qol. Yu bo'laman tagida. Bo'ldi, yana bitta topshiriq bajarilishi kerak edi. Nima bu vertakdagi topshiriqmidi? Mayli bola. O'zimizga birinchi navbatda uyga kirish uchun birozgina barga kattalashtiramiz. Tak. Buni yana qilamiz. Ana bola. Tak. Hozir qaytamiz bola. Tak, bola mana. Ana u litram cho'tta nimagadir sinib ketdi. Nicho bola, nicho. Tak. Hozir nima kerak? Bor. Ya nima kiryapti bu bilan? Kommentariyamga kirsanglar nima yo'q, albatta uni so'rayman. Chunki Lucky Blockdan hattoki Lucky Block ham tushayotgan. Aytgancha men bitta uy uchun joy ochdim. Va bola bu sandiq meni aytgancha litra bor edi. Mana shu yerda kerakli narsalar bor. Tak, va bola biz ana e'tibor bermanglar bunga. Tak, mana sandiqimda kerakli resurslar bor. Aytgancha men endi dragon oldirib kerak. Mana har xil resurs bor, bittasi uy uchun joy. Aytgancha buni zombi ham tushar ekan bolalar, yo'qi. Aytgancha bu yerda meni personajim qimirlab turibdi mana. Tak. Hozir menga ko'p balat nima kerak? Pakirni olmoq hozir sindirib yuboramiz. Pakirni inventarga solib. Tak. Bitta olmos. Esingizda bo'lsa bolalar, biz bitta olmos topguncha keyin o'lib ketmas videosini olgan edik ya'ni. Ana shu ikkinchi qismi bugun yoki ertaga chiqadi. Bolalar, ertaga yoki bugun chiqadi. Menga sandiq kerak, daraxtlar. Hozir taxtalar bor ekan-ku o'zi. Aytgancha menda singan plastik bor. Hozir shuni eshitib ko'ramiz. Hozir bolalar. Bo'ldi bolalar. Yasadim. Hozir mana buni eshitib ko'ramiz. Aytgancha mening plastiklarim juda ko'p bilan. Hammasini eshitib ko'ramiz. Ana buni bunaqadan cho'ta ikkita tushgan. Necha bola? Boshqa qolmadi. Bundachi? Bitta ham bitta bor. Yana nimaga almashtirgan? Tak, bunda ko'p bala bor ekan.